bir sayil ki ko'z quvnaydi. Jarayon san'at va hunarmandlar ahlini jamlagan. Shu asnoda xalqning murojaatlari joyida hal etilmoqda. Navoiy shahrining ma'rifat bog'i ana shu manzaraning guvohiga aylandi. Karantin talablariga rioya qilingan holda o'tkazilgan sayilning maqsadi aholiga huquqiy ko'mak berish, odamlar murojaatlarini tinglash, ijtimoiy masalalar yechimiga javob izlash bo'ldi. Eng asosiysi bunda adliya, davlat xizmatlari agentligining viloyat boshqarmalari, fuqarolik holatlari dalolatnomalarini yozish bo'limlari, sud idoralari, bojxona, notariuslar, advokatlar, madad maslahat markazlari tomonidan aholi muammolarini o'rganish va ularni hal etish choralarini ko'rish maqsadida sayyor qabul va sayyor xizmatlar ham o'tkazildi. Adliya boshqarmasi notarius va advokatlar tomonidan jami 72 murojaat qabul qilinib, 12tasi joyida hal etildi. 8tasi alohida nazoratga olinib, 50 nafar fuqaroga huquqiy tushuntirishlar berildi. 3 nafar fuqaro hadya, meros, oldi-sotdi shartnomasini rasmiylashtirdi. 4 nafar fuqaroga ish stajini tiklash, nogironlikni belgilash va mehnat munosabatlari yuzasidan nizoli masalalarni sud tizimiga yo'naltirish bo'yicha huquqiy ko'mak berildi. Fuqarolar birinchidan bu sayilga tashrif buyurib o'zlarini huquqiy muammolariga yechim topsa, demak ikkinchidan bu yerda fuqarolar madaniy hordiq chiqarishlari, ya'ni o'sha bizda vatanparvarlik ruhiga yo'g'rilgan mana sahna ko'rinishlarimiz, chiqishlarimiz tashkil etilyapti. Ularning barchasi shu davlat organlari fuqarolarni rozi qilish tamoyili asosida biz ishlarni olib boryapmiz. Keyinchalik bu kabi tadbirlarni viloyatimizning boshqa tumanlarida ham o'tkazishni biz o'z oldimizga maqsad qilib qoldik. Mehriddin Karimboyevga tug'ilganlik haqidagi guvohnoma aynan saylda rasmiylashtirildi. 2 nafar fuqaro o'z biznesini davlat ro'yxatidan o'tkazdi. Biri qandolatchilik sexini, ikkinchisi ko'rpa yostiq tikish korxonasini ochdi. Davlat xizmatlari ko'rsatishda 20 ta murojaatlar qabul qildik. Shundan 18 tasi joyida hal etildi. 2 tasi jarayonga qabul qilindi. Yana aytib o'tishim kerakki, FHDO bo'limlariga ham 10 ta murojaat kelib tushgan bo'lsa, 2tasi joyida hal etildi. 8ta murojaat esa ko'rib chiqish jarayoniga qabul qilindi. Bugungi daqa tashkil etilgan sayillar xalqni tizimga yaqinlashtiradi. Bundan tashqari fuqarolar huquqiy o'zlariga kerak bo'lgan maslahatlar yoki murojaatlarni o'z joyida hal etishga ko'maklashadi. Sayil o'z nomi bilan sayil. U ko'ngilochar tomoshalarsiz befayz. Shu boisdan ishtirokchilarga turli konsert dasturlari, hunarmandlarning qo'l ishi namunalari ko'rgazmasi, huquqiy va badiiy adabiyotlarning kitob yarmarkasi tashkil etildi. Adliya test sinovlari bilimdonlariga, huquqiy targ'ibotni faol amalga oshirgan tashkilot va muassasalarga, sud hamkorligida tashkil etilgan viktorina g'oliblariga boshqarmaning esdalik sovg'alari topshirildi. Davlat xizmatlari markazining o'zimiz keldik aksiyasi, davlat xizmatlari haqida nima bilasiz viktorinasi, davlat xizmatlari men uchun rasmlar tanlovi ham o'tkazilib, g'oliblar esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Ochiq ruhdagi tadbirda 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan fuqarolar qatnashdi. Navoiy viloyati hududida yakka yolg'izlar va nogironligi bo'lgan keksalarni huquqbuzarlik va jinoyatchilikdan jabr ko'rishlarni oldini olish, ularning muammolarini tizimli ravishda hal qilish, ijtimoiy qo'llab-quvvatlash maqsadida viloyat ichki ishlar boshqarmasi, huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi tomonidan rejali ishlar amalga oshirilmoqda. Yaxshimisiz o'zingiz? Rahmat. Hech kimdan shikoyatingiz yo'qmi? Patronaj hamshiralar kelib turibdimi? Viloyatdagi tibbiy ijtimoiy xizmatlar boshqarmasidan olingan ma'lumotga asosan, hududimizda 570 nafar yakka yolg'iz va nogironligi bo'lgan keksalar yashaydi. Ulardan 391 nafari ayollar, 177 nafari erkaklar, shuningdek 157 nafarini nogironligi bo'lgan fuqarolar, 410 nafarini esa yoshga doir nafaqa oluvchi shaxslar tashkil etadi. Kuni kecha soha xodimlari ushbu oilalarga borib, ular holidan xabar olishdi. Xonadon vakillarining muammolari bilan tanishish barobarida ularga kundalik ehtiyoj uchun zarur bo'lgan oziq-ovqat mahsulotlari va kerakli vositalar tarqatilib, ular tomonidan mavjud tomorqa va yer maydonlariga turli xildagi mevali daraxtlar hamda archa ko'chatlari ekilishida ko'maklashildi. Viloyatning barcha hududlarida rejalashtirilgan tartib asosida olib borilayotgan bu kabi xayrli ishlar zamirida tabiiyki insoniylik, mehr-saxovat hamda oqibat tushunchalari o'z aksini topmoqda.
Bu Bukhara shahridagi yangi ko'p qavatli uyning kanalizatsiya tizimidan sizib chiqqan suvdagi aksi. Sherbudin mahallasi Bahovda Naqshband ko'chasidagi ikkita yangi va uning yonidagi eski ko'p qavatli uylar yerto'lasi kanalizatsiya axlatlari va suvlari bilan to'lib, hattoki yer ustki qismi ko'lmakka aylangan. Atrofga anqiyotgan badbo'y hidga esa chidash qiyin. Shirkatni boshladik, shirkatdan keyin ishonch telefoniga o'kmayapti, chiqdik. U kishi ham bir qiti yordam berdilar, uzatdilar bir kun mashinani. Tozalamadi lekin. Yana o'sha gap, yana quduqlar to'lib ketgan. To'lib ketgandan keyin podvalga urib yotibdi, hamma joy sasib ketgan. Nima qilish kerak? Agar ishlasa ular to'g'ri ishlasa, unaqa biz pulini beramiz-ku. До этого было один раз, допустим, почистят, и бывает все нормально. Но это уже каждодневная такая вот. И приезжают машины, отсюда выберут, и вот в огород выливают и уезжают, и все. Через час опять набирается. Никому дела нету. Дети болеют, подвал полный, комары. Вы знаете, сейчас еще прохладно, уже комары в комнате летают. Тараканов до черта. Это что такое, я не знаю. Ushbu hol uzoq vaqtdan beri takrorlanishi natijasida hudud uylari turli hasharotlar makoniga aylanganini ta'kidlashmoqda. Bu esa o'z o'rinda yuqumli kasalliklar tarqalishiga sabab bo'lishi mumkin. Mana shu holat 4 yildan bo'zin davom etyapti. Buni eng yomon tarafi bundan zaharli gazlar chiqadi. Bu zaharli gazlar odamlarni zaharlaydi. Masalan, is gazi eng zaharli gazlardan hisoblanadi. Bundan keyin bu podvalga tushyapti. Podvalda yaqin kunlar ichida havolar isib, turli xil lichinkalar paydo bo'lib, malariya kasalliklari qo'zg'alib ketishi hech gap emas. Hech kim buni garantiya bera olmaydi. Mana shu holatni oldini olish uchun, mana shu xalqimiz sog'lig'ini saqlash uchun davlatimiz tomonidan qanchadan qancha mablag'lar ajratilyapti. Biz ham iltimos qilib qolamiz. Mana shu yerga kelib, mutasaddilar bizga mana shu holatni yaxshilab berishlarini iltimos qilib so'raymiz. Muammoga yechim izlab Buxoro shahar hokimligiga murojaat qildik. Uzr sizni bezovta qildim. Men Sevimli telekanali Zamon dasturi viloyat muxbiriman Madrahim Turdiyev. Hududdagi mavjud muammoni o'rganish va uni hal qilish masalasida tegishli mutasaddilarga murojaat qildik. Biroz vaqtdan keyin mas'ullar voqea joyiga kelishdi va muammoni hal qilishga kirishdi. Shaharimizda hozirgi kunda eng og'riqli nuqtalari bo'lgan Cho'lpon ko'chasi, Bovdin Naqshband ko'chalarida kanalizatsiya bo'yicha o'zgina muammolarimiz kelib chiqmoqda. O'shani bartaraf qilish uchun bu 3 kun vaqt ichida o'sha Cho'lpon ko'chasini 100% kollektor quvurlarini yuvib, tozalab, texnik xizmatga tayyor qilib ishlarni bajarib bo'ldik. Kecha va bugun Bovdin Naqshband ko'chasidagi muammolarni bartaraf qilish uchun markaziy quvurlarni yuvib turibmiz. Mana shu muammolar bartaraf bo'ladi. Bularni kelib chiqishin sababi ancha markaziy quvurlar eskirib qolganligi sababli shunday muammolar kelib chiqmoqda. O'shani bartaraf qilish uchun butun shahar atrofidagi barcha markaziy quvurlari 100% yangilanish atrofida bu ko'chadagi muammoni bartaraf qilish uchun bu ishlarni oxiriga yetkazib qo'yamiz. Butun shaharda markaziy kanalizatsiya quvurlari to'liq ta'mirlanmoqda. Mutaxassis so'zlariga ko'ra, shaharning bir nechta nuqtalarida kuzatilayotgan shu kabi yo'nalishdagi muammolar bosqichli reja asosida hal qilinmoqda. Biz o'rgangan hudud muammosi ham bir necha kundayoq butunlay bartaraf etilishi bildirildi. Bugun bir satil pishirgan avqatlari. Bolalarga berish uchun pitani. Buni qanday bolalar yesin? Ijtimoiy tarmoqda tarqalgan mazkur video ortidan biz ham Buxoro shahridagi ayrim maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ovqatlanish sifati va oshxonalarning sanitariya holati bilan tanishish maqsadida o'rganishlar o'tkazdik. Iste'molchilar huquqlarini himoya qilish federatsiyasi Buxoro shahar bo'limi xodimlari bilan birga bir nechta bog'chalarda bo'lganimizda, bu yerda tayyorlanayotgan ovqat menyuda ko'rsatilgan standartga mutlaqo javob bermaslikka guvoh bo'ldik. Bu ovqat 5 kg. 1.5 kg. Maktabga ta'lim tashkilotida oshxonasini ko'rganimizda sifat sanitariya talablariga umuman javob bermaydi. Bundan tashqari saqlanayotgan oziq-ovqat mahsulotlari, ya'ni tuxum va boshqa mahsulotlar. Shu kamchilikda ko'rishimiz mumkinki, hatto bir kunlik o'sha ovqatda go'sht mahsulotlarini solinishini biz o'zimiz ko'rdik. Juda ham kam go'sht mahsuloti solingan. Haqiqatda me'yordan kam, me'yordan hatto yarimi deb ayta olmayman. Ijtimoiy tarmoqlarda bog'chalardagi ovqatlanish sifati ko'p marotaba muhokamalarga mavzu bo'lgan. Gohida bunday holga odatiylik qarashga ham o'rganib qoldik. Biroq farzandlarimiz salomatligi uchun xavf tug'dirishi mumkin bo'lgan sanitariya normalariga amal qilmaslik kabi kamchiliklarga ko'z yumish mumkinmi? Afsuski, ayrim bog'chalarning ovqat tayyorlash xonalari mahsulotlarni saqlash me'yorlari talabga javob bermaydi. Shirin go'sht maydalanganini o'chaydimi? Biz
Gerçi Vazirlar Mahkemasining qaroriga binoan davlat maktabgacha ta'lim muassasalarida outsourcing usulida sog'lom ovqatlantirishni tashkil etishga o'tilayotgan bo'lsa-da, mazkur qaror talablari barcha ta'lim muassasalarida birdek bajarilyapti deya olmaymiz. Bu esa ayrim maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ko'rib turganimiz kabi noxush holatlarning hanuz davom etayotganiga sabab bo'lmoqda. Biz aniqlangan holatlar yuzasidan mutasaddilar izohini kutib qolamiz. Karmanalik Ahadovlar oilasi 15 yil avval hovlisidagi yarim sotiq yer maydonini issiqxona uchun ajratib, gullar parvarishini boshlashgan. Bugun ushbu issiqxona 3 sotiqga kengaygan. Bu yerda 80 turdan ortiq minglab gullar o'stirilmoqda. Gullarni ko'rganimda bahri dilim ochiladi. Xuddi bir chaqaloqni parvarish qilganday, bu gullar juda ham qiyin. Siklaminlar juda ham qiyinroq. Mam kitayski rozalar ham hammasi xuddi bir ana bu bug'lam nima qilinadi? Cheringa deymiz. Qalamcha qilinadi, ularni nimaga duga qilib, dugalarni ichiga olib, 40 kun uni parvarish qilamiz. Suv kerak bo'lgan pa suv beramiz. Shu Lavhamiz qahramonining ta'kidlashicha, mazkur issiqxonadan oyiga 15 million atrofida sof daromad olinadi. Buning ortidan esa 3 ta ro'zg'or tepranadi. Oilaning 2 kelini ham bugungi kunda asosiy vaqtini deyarli shu yerda o'tkazib, gultuvaklarga gullarni o'tkazish barobarida har bir gulning navi, turidan tashqari ularning moslashuvchanligini ham inobatga olib, turli burchaklardan joylashtiradilar. Oila boshi Suvonaka Ahadov ham kunni eng avvalo issiqxonani aylanib chiqishdan boshlaydi. Gullarni sortiga qarab. Biz u butavon issiqligi kuch bo'ladi. Bu tavonning issiqlik bas bo'ladi. Bu tavonga savoqqa chidokkalarni bu tavonga qo'yamiz. Issiqqa kerakligi stilaj ustiga bu tavonga bo'ladi. Agronomlar bor, Toshkentda bergan kelganlarimiz bor, nima qilamiz? 15 kunga bir dori berib suv beramiz. Bir marta dori bersak 15 kunga bir marta suv beramiz. Gulchilar oilasi tomonidan parvarishlanib kelayotgan bu gullarning qaysidir biri sizning xonadoningizdan joy olgan bo'lsa ajab emas, chunki Dilbar opaning xaridorlari qo'shni viloyatlarda ham bor. Oilaviy tadbirkorlarning endilikdagi asosiy maqsadi faoliyat turini kengaytirib, qulupnay yetishtirishni ham yo'lga qo'yish.